tezliklarni tekshirish va ularni nazorat qilishdan asl maqsad yo'lda tartibni saqlash bo'lishi kerak. Pul undirish bo'lmasligi kerak. Radarlarni yo'lga o'rnatishda tadbirkorlar bilan hamkorlik o'zini qanchalar oqladi degan masalada Ichki ishlar vazirligining fikrini bilmoqchi edik. So'rovda bu narsa o'zini aksini topgan, lekin yondashuv bizni to'g'risi mamnun qilmadi. Aytilyaptiki, tadbirkorlar bilan hamkorlik natijasida falon miqdordagi mablag' byudjetga undirildi degan masala qo'yilyapti. Aslida bu ishga bunday yondashmaslik kerak deb o'ylaymiz. Chunki maqsadi pul undirish bo'lishi kerak emas. Ichki ishlar vazirligining maqsadi yo'l transport hodisalarini oldini olish, yo'lda tartibni saqlash bo'lishi kerak va tadbirkorlarga bu radarlarni o'rnatish uchun berilgan huquq bizni fikrimizcha o'zini oqlamadi. Chunki buni orqasidan juda ko'p haydovchilar e'tiroz bildirishyapti. Chunki tadbirkorning maqsadi daromad topish uchun bu uskunalardan foydalanish uchun haydovchilarni majburiy huquqbuzarlikka zo'rlash harakatlari sezilyapti. Tezliklarni tekshirish va ularni nazorat qilishdan asl maqsad yo'lda tartibni saqlash bo'lishi kerak. Pul undirish bo'lmasligi kerak. Transport hodisalarini oldini olish uchun radarlarni o'rnatish vakolati faqatgina Ichki ishlar vazirligida bo'lishi kerak. Bizni fikrimizcha tadbirkorlar bilan bu masaladagi hamkorlik o'zini oqlamagan deb hisoblaymiz.